Yoz mavsumida favqulodda vaziyatlarning oldini olish maqsadida Samarqand viloyatida ham keng qamrovli profilaktik tadbirlar, o'quv mashg'ulotlari o'tkazilmoqda. Jumladan Pastarg'om tumanida yong'inlar, havo-gaz aralashmasining chaqnashi va cho'kish bilan bog'liq noxush holatlarga yo'l qo'ymaslik uchun soha mutaxassislari, aholi xonadonlari, ta'lim maskanlari, korxona va qurilishlarda bo'lib, xavfsizlik qoidalariga amal qilmaslik ayanchli holatlarga olib kelishi mumkinligi tushuntirishdi. Yong'inlarning aksariyati insonlarning loqaydligi, beparvoligi, mavjud qoida va talablarni bajarmasligi natijasida yuzaga kelayotganligi ta'kidlandi. Yong'in bo'lganda qanday harakat qilish kerakligi borasida tavsiyalar berildi. Ogohlikka chorlovchi eslatmalar tarqatildi. Tumandagi tibbiyot texnikumi jamoasi va talabalar bilan zilzila, yong'in va boshqa favqulodda vaziyatlarda to'g'ri harakatlanish bo'yicha amaliy mashg'ulotlar tashkil etildi. Profilaktik tadbirlar jarayonida cho'milish taqiqlangan hududlar ham nazoratdan o'tkazildi. Bundan tashqari tumandagi aholi ko'p yig'iladigan maskanlar va ishlab chiqarish korxonalarida ham targ'ibot tadbirlari o'tkazilib, xavfsizlik qoidalari borasida tavsiyalar berildi.